Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga xush kelibsizlar. Meni odimda Muhammad Ali, bu aktyor juda ham yaxshi taniysizlar. Nafaqatgina Shohruxxon ukasi bo'lganligi uchun, balkim hozirda mustaqil ravishda san'atkor Instagramidagi followerlarimdan ko'rib, millionga yaqin bo'lgan followerlarni ko'rib men hayron qolaman. O'zi ular bilan juda ko'p kinolarda birgalikda rol o'ynaganmiz. Mana shu yigit, mana shu aktyor YouTube'dagi Mr. Otabek TV kanalini kurarmikin yoki yo'qmi? Hozir bilib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Rahmat, yaxshi. Yaxshi. Muhammad Ali, rahmat, yaxshi. Siz YouTube'dagi Mr. Otabek TV kanaliga bir ko'z tushganmi? Men sizning YouTube kanalda Mr. Otabek TV kanalini kuzatib boraman. Menga to'g'risi yoqadi. Sizning ko'rsatuvlaringiz, ваше вот видение новое. У вас всегда вот что-то новое. Я sizni именно kanalingizni ko'rib, bilmagan narsalarimni sizdan bilib olaman. To'g'risi. Juda ko'p narsani. Потому что я люблю путешествовать. Из-за этого вы для меня как учитель. To'g'risi. А я есть учитель, мен сізге ингліз тілі оқиғанмын. Мені бірінші домлам шуна бўлади, англискийдан. Шунақа. Яхши. Америкадаги юрдошларингизга, умуман мусофирчиликда юрган ватандошларимизга нима дей олайсиз? Ҳаммага омад, сиҳат саломатлик. Всем удачи и всего наилучшего желаю. Ҳаммалага омад, раҳмат сизларга. Ва энг охирги илтимосимиз, Mr. Otabek TV канали учун қанақа тилаклар бор? Энг катта тилагим тўхтаб қолманг. Har safar yangi narsalar kutaman sizdan, yangi ko'rsatuvlar. Bundan so'r ilohim o'zingizni ofitsialni kanalingiz ochilsin TV'da katta. Iminni sizni kutib qolaman. Mana bunaqasi bo'lmagandi lekin, qoyil. Tishi tegmagandan emas, bolta tegmagandan bo'ldi. Qoyil. Men kutmagandim. Rahmat uka jonim. Ya, men sizni juda ham hurmat qilaman. Okeyzi, butun oilangizni Zeba opam Navruzovani Baxtimizga sog' bo'linglar. Ijoddan charchamanglar va davom ettiringlar. Rahmat. Rahmat hammaga. Ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Dislike bilan adashtirmagan holda va haligacha bizni kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hozirning o'zida Mr. Otabek TV kanalida men sizlarni kutaman. Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha.